Assalomu alaykum. Amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz. Bugun 5-iyul 2017-yil Washingtondan men Odil Rozaliyev. AQSh prezidenti Donald Trump Polshaga yo'l olmoqda. Payshanba kuni Varshava markazida omma oldida nutq so'zlaydi. Sharqiy Yevropa mamlakatlari rahbarlari bilan uchrashadi. Oq uyning bildirishicha, Trump NATOni qo'llab-quvvatlaydi, ammo tashkilotga a'zo har bir davlat mudofaa xarajatlaridan qochmasligi kerak deb hisoblaydi. Polshada shu haqda ham gap ketadi. Trump Polshaning 2-chi jahon urushi qahramonlariga bag'ishlangan Krasinski maydonida ma'ruza qiladi. Varshavaliklar uning tashrifini orziqib kutmoqda. Sovet ittifoqi qulaganidan beri Polsha AQShning yaqin hamkoridir. Urush paytida Varshava butkul vayron bo'lgan edi. Shu sababdan xavfsizlik biz uchun asosiy masala. Harbiy qudratini ko'z-ko'z qilishga harakat qilayotgan Rossiyaga qo'shnimiz, dedi polshalik tahlilchi Marcin Zabarovskiy. Polshaning NATOga bog'liqligini shu omil bilan izohlash mumkin. I think most people want aksariyat polaklar AQSh qo'shinlarini Polshada qoldirishini, NATO nizomining 5-chi moddasidan chekinmasligini, ya'ni boshga balo tushganda yordamga kelishini xohlaydi, deydi Varshava universiteti professori Zbigniew Levitsky. Trump yonilg'i mustaqilligiga bag'ishlangan 3 dengiz tashabbusi sammitida ham qatnashib, iqtisodiy xavfsizlik haqida gapiradi. Polsha Amerikaning suyultirilgan tabiiy gaz importlari taqsimlanadigan markazga aylanishni istaydi. Hozir gazning katta qismini Gazpromdan, Rossiyadan olamiz. Ular esa gaz yordamida bizga Ukrainaga ta'sirini o'tkazmoqchi, deydi professor Levitsky. Trump tarafdorlariga ko'ra, AQSh va Polsha hukumatlari o'xshash siyosat yuritmoqda. Ayrimlar Trampning tashrifi Sharqiy va G'arbiy Yevropa mamlakatlari o'rtasidagi kelishmovchiliklarni yanada kuchaytirishi mumkin deya xavotir olyapti. Trump Yevropadagi ba'zi mamlakatlarni ko'proq yoqtiradi, ba'zilarini kamroq, ba'zilari bilan til topisha olmaydi, deydi tahlilchi Zabarovskiy. Trump siyosatiga qarshilar esa AQSh elchixonasi yonida norozilik namoyishi qilmoqchi. Uning millatchi harakatlari yoki iqlim o'zgarishiga doir Parij bitimidan chiqish qaroriga qo'shilmaymiz, deydi Polshaning birgalikda partiyasi a'zosi Marselina Zavisla. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Un seshanba kuni o'tgan raketa sinovini olqishlamoqda. Ba'zi kuzatuvchilarga ko'ra, bu mamlakat qit'alararo ballistik raketani ilk bor sinovdan muvaffaqiyatli o'tkazgan. Shimoliy Koreya davlat axborot agentligining xabar berishicha, Kim Chen Un olimlar va muhandislar bilan uchrashib, AQSh sinovdan mamnun bo'lmasligini, ayniqsa Amerika mustaqilligi kunida uchirilgan raketa uni xushnud etmasligini aytgan. Parvozni o'ziga tahdid deb bilgan Janubiy Koreya va AQSh sinov ketidan hujumkor harbiy mashq o'tkazdi. AQSh mutaxassislariga ko'ra, Shimoliy Koreyaning bu raketasi Alyaskaga yetishi mumkin. BMT bosh kotibi Antonio Guterishning matbuot kotibi sinovni qoralab, uni xavfsizlik kengashi rezolyutsiyalariga zid deb atadi. Iroq armiyasi Musulning eski mavzesida jangarlar bilan hamon olishayotganiga qaramay, bosh vazir Haydar Abadi qurolli kuchlarni katta g'alaba bilan tabrikladi. Uning aytishicha, mamlakatda barqarorlik tiklanmoqda, odamlarda uyiga qaytishga imkon tug'ildi. Musulning eski shahardan tashqari qolgan barcha mavzelari Islomiy davlat to'dasi jangarlardan tozalandi. Kuni kecha Shifo mahallasidagi kasalxonani qo'lga kiritdik. Barcha jangarlar yo'q qilindi, dedi serjant Murtada Yosur. Bosh vazir askarlarni g'alaba bilan qutladi. Barcha mart jangchilar va iroqlik oilalarni Musuldagi katta g'alaba bilan tabriklayman. Daishning soxta davlati quladi, dedi Abadi. Jangarlar Musulda butunlay yo'q qilinmagan eski shaharda qattiq qarshilik ko'rsatmoqda. Mavzening tor ko'chalari harbiy transport harakatini qiyinlashtiryapti. Abadining aytishicha, zo'ravonlikdan qochgan odamlarni o'z uylariga qaytarish hukumat oldida turgan asosiy vazifa.
Ozod etilgan rayonlarda tartibni tiklash harakatlari avjida. Ayrim mamlakatlar qayta qurish ishlarida yordam beryapti, deydi u. Islomiy davlat Musulni 2014-yilda qo'lga kiritgan edi. Siz xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Men Odil Rozaliyev. Xayr, salomat bo'ling.